Dasturimizni quvonchli xabar bilan boshlaymiz. Real va Portugaliya terma jamoasi hujumchisi Cristiano Ronaldo egizaklarning otasi bo'ldi. Bolalarni surrogat ona dunyoga keltirgan. O'g'il chaqaloqqa Mateo, qizga Eva deb ism qo'yilgan. Chaqaloqlar payshanba kuni tug'ilishgan. Hujumchi ayni paytda Portugaliya terma jamoasi lagerida bo'lib turibdi. Cristiano Ronaldo'ning katta farzandi 6 yoshga to'lgan bo'lib, u ham surrogat onadan dunyoga kelgan. Ayni paytda Ronaldo ispaniyalik Georgina Rodriguez bilan uchrashmoqda. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.